Ronaldoni ko'rsam, бант ko'rgandek bo'laman. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben. Nimasi bu? Salgi vahima qilib yotib olib, "Ay voy, kartochka beringlar", deb shantajlik qilish. Bular aktyor emas, aktrisa bo'lishlik kerak. Точно Oskarlarni ketozilmas. Bizani o'zbeklar bo'lsa haqiqiy мужик, erkak bo'lib Mana shu qilig'ing menga yoqmaydi, bilasanmi? Ye ye ye. Ye ye ye. Qanday? Rostakam itarib yiqitishganda, shunda o'rnidan turib yugurib kel, shantajli ham qilgani yo'q. Biz uchun baribir O'zbekiston номер один. Mani elim, ellatim, oyginadagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam. Portugaliya bo'lsa yomon жестокий o'yin qildi.